Tug'ildingiz boyning bolasi bo'lib. Otangizning davlati qo'lingizga qoldi. Nima qildingiz siz boy bo'lishligingiz uchun? Hech narsa qilmadingiz. Demak, Alloh taolo mana shu boylik degan fazilatni yaratdi, sizga berdi. Endi saxovat degan fazilatni yaratib turib, uni ham berdi-da, qarabsizki fazilatingiz to'liq bo'ldi. Shuning uchun agar bizda boshqalarda yo'q bir fazilat bo'lsa, boshqalarda yo'q bo'lgan bir solih amallar, chiroyli amallar bor bo'ladigan bo'lsa, nima deyishimiz kerak ekan? Bu Allohning fazli deyish kerak ekan. Agar shunday degan e'tiqodda tursangiz, hech qachon kibrga ham ketmaysiz, hech qachon haddingizdan ham oshib ketmaysiz va hech qachon men qildim demaysiz. Ya'ni odamlar falonchi yaxshi amallarni qiladi, solih odam deyishadimi? Demak, mana shu solih bo'lishligini Alloh yaratib, seni qo'lingga berdi.